Assalomu alaykum, hurmatli gruppadagilar, akalar, ukalar. Bugun 3 iyun 2026 yil Texnologiya Star kompaniyasidan Samandar akamizga, Toshkent shahriga ZT 60 talik ekskavatorimiz sotildi. Samandar aka, tabriklaymiz. Rahmat katta. Yaxshi Assalomu kunlarga alaykum. buyursin. Rahmat. Ko'p vaqtdan beri niyat qilib yuruvdik. Xudoga shukur, mana niyatimizga yetyapmiz. Tanish bolalardan ham bir to'rttasi oluvdi. Shularga qarab biza ham yaxshi chiqdi. Xudo xohlasa, texnikalar niyat qildik. Xudoga shukur, niyatimizga yetdik. Barakali bo'lsin hammaga. Xayr tegadigan, bir izi ko'payadigan texnika bo'laversin, Xudo xohlasa. Rahmat sizlarga katta. Buyursin Sog' aka, bo'ling. Yaxshi kunlarga ishlating.